Toshkent teleminorasi o'tgan asrda 1985-yilda qurib bitkazilgan. 6 yil davomida qurilgan ushbu minora shahrimizning me'moriy ramzi hisoblanadi. Lekin ko'pchilik 86-yilning iyulida bu yerda qanday ayanchli voqea yuz berganini bilmaydi. Gap teleminora etagida sodir bo'lgan haqiqiy aviahalokat haqida ketyapti. SSR o'z imijini o'ylab ommalashtirmagan bu voqea o'zi aslida qanday sodir bo'lgan? Buni bilib olish uchun videoni oxirgacha ko'ring. Toshkent teleminorasi hozirgi kungacha nafaqat O'zbekistonda, balki Markaziy Osiyoda qurilgan eng baland inshoot hisoblanadi. Ishga tushirilayotgan paytida Toshkent teleminorasi jahonda balandligi bo'yicha 4-chi o'rinda turgan. 375 metr uzunligi bilan o'shanda u Toronto, Moskva, Nyu-York va Tokiodagi inshootlar qatorida dunyoning buyuk minoralari xalqaro federatsiyasining a'zosiga aylangan. Xullas aytish kerak bo'lsa aytiladigan gap ko'p, lekin bugun bular haqida gaplashmaymiz. Bu faktlarni men siz ham internetdan bemalol topib olishingiz mumkin. Bugun men sizga ushbu teleminora bilan bog'liq ko'pchilik bilmagan bir fojia haqida aytib bermoqchiman. 1986-yilda O'zbek film kinostudiyasi Olmos kamari filmini suratga olish ishlarini boshlab yubordi. Film uchun Toshkent manzaralarini hamda teleminorani tepadan turib vertolyotda suratga olish rejalashtirildi. Buning uchun ularga Turkiston harbiy okrugi 73-chi havo kuchlari kengashidan bort ajratildi. Suratga olish ishlari peshingacha to'liq bitkazilgandan so'ng, operator materialni ko'rib chiqish uchun kinostudiyaga yuboradi. Kinostudiya materialni ko'rib chiqqach, unga yangi kadrlar qo'shish istagida ikkinchi parvozni uyushtirishga qaror qiladi. Va afsuski ushbu parvoz falokat bilan yakunlandi. O'sha mudhish kun 86-yilning 19-iyulida kapitan Valeriy Vasilyevich Labankin boshchiligida Mi-8 vertolyoti va uning bortidagi suratga olish guruhi parvozga otlanishdi. Bortda 6 kishi bor edi. Ekipaj a'zolaridan vertolyot komandiri Valeriy Labankin, ikkinchi uchuvchi navigator hamda texnik xodim, yo'lovchilardan O'zbek film studiyasining operatori, muddatli harbiy xizmatchi va yana eng achinarlisi komandir Labankin o'zi bilan bortga 5 yashar o'g'lini ham olib kelgandi. Xo'sh, fojia qanday sodir bo'ldi? Agar e'tibor berib qarasangiz, minoraning shimoliy tomonida 200 metr balandlikda, yerdan taxminan 40 daraja burchak ostida tros tortilgan. Vertolyot televizion minora atrofida uchib, video tasvirga olish jarayonida ushbu trosga urilib ketib, muvozanatni yo'qotadi. Natijada esa minora etagiga qulab tushadi va yonib ketadi. Bortdagi barcha halok bo'lgan. Bolani qutqarishga urinib, uni qulayotgan vertolyotdan teleminoraning yonida oqib o'tgan bo'z suv kanaliga tashlashdi. Ammo vertolyot qoldiqlari bilan to'qnashishi oqibatida u ham omon qolmadi. Kapitan Labankinning rafiqasi birdaniga o'g'lidan ham, eridan ham ayrildi. Vertolyot qulashidan oldin operator suratga olishga muvaffaq bo'lgan kadrlar saqlanib qoldi. Ushbu kadrlar Olmos kamari filmining ochilish va yakunlovchi qismlariga kiritilgan. Ushbu video bilan bog'liq o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va yana do'stlaringiz bilan ham ulashishni unutmang. Ko'rishguncha.